Hozir siz bilan bo'ladigan suhbatimiz juda ham ko'pchilik insonlarda uchrayotgan oxirgi vaqtlardagi katta muammolar haqida suhbatlashamiz. Bu muammolar qimor o'yinlari, pul o'yinlari va shu orqali telefonda turli xil dasturlar orqali ming-minglab, millionlab pullarni yo'qotayotgan insonlar to'g'risida suhbatlashamiz va ularning psixologiyasini sizdan o'rganamiz. Assalomu alaykum. Demak, savolni biz Firdavs Abdurahmonov YouTube kanaliga yo'llangan o'sha izohlarda yozib qoldirilgan savollardan boshlaymiz. Savol quyidagicha: O'g'lim 38 yoshda telefonda pullik o'yin o'ynab bor budimizni havoga sovurdi. Oilasi ham yuz o'girdi. 5 yildan buyon o'ynaydi. Bu vaziyatda nima qilsa bo'ladi? Bu holatlar, aynan shu o'yin o'ynash holatlari oxirgi vaqtlarda juda ham ko'payib boryapti. Yoshlar o'rtasida biz ko'rishimiz mumkin katta-katta yutqazishlari bor. Kimdir aytadi, Firdavs aka, men 10 ming dollar yutqazdim, kimdir 20 ming, kimdir hatto shunaqa vaziyat bo'lgandi. Bundan 2 yil oldin bir kishini 275 ming dollar yutqazgan, shu odam bilan suhbatlashgandim va bilish kerakki, bu o'yinlar orqasida juda ham kuchli va hayotda nima deyish mumkin, bilimli, qudratli psixologlar o'tiradi. Ular har birta jarayon onda bilishadi va inson ongiga qanday qilib ta'sir etishni, ya'ni qanday qilib ularga qo'rak qo'yishni ular bilishadi va sizda bilmagan, o'zingiz bilmagan holatda kichkina-kichkina qo'raklarni qo'yishadi va shu qo'raklar orqali sizni juda ham katta-katta summalarga tushirishlari mumkin va sizda bu vaziyatda eng katta yutqazishlar aynan shu jarayonda bo'ladi. Keyingi holat, sizda yashashga bo'lgan ishtiyoqingiz so'nadi. Inson umuman katta summa yutqazganidan so'ng yashagisi kelmaydi va ko'plab o'sha erkaklarda bu holat juda ham ko'p uchraydi. Ko'rishingiz mumkin, o'z joniga qasd qilishi mumkin yoki o'ziga ziyon yetkazishi mumkin yoki bosh olib uzoqlarga ketishi mumkin. O'sha vaziyatlardan qochishga harakat qilishadi. Keyin yana bitta xatolardan biri odamlardan uzoqlashishadi. Odamovi bo'lib qolishadi. Ular o'zlari bilan o'zlari bir xonaga kirib ketib, kuni bilan o'sha yerda o'tirish holatlarini ham kuzatish mumkin. Kamdan kam odam o'zini qo'lga oladi. Xo'p, siz bilishingiz kerak, bu yutqazishni, bu azartni, buni azart deb aytamiz, ya'ni psixologik tuzoqqa tushishni 3ta bosqichi bor. Birinchi bosqichi nihoyatda past bosqichi. Past darajali bosqichda bu o'sha o'yin o'ynayotgan inson bir oyda bir, ikki oyda bir yoki bir haftada bir va juda ham kam summada o'ynashi mumkin. Bu holatdan chiqib ketishda imkoniyati bor, oson va bu o'sha insonni o'zining irodasiga bog'liq. O'rta darajasidagi inson bu tez-tez bo'ladi va kam summa tikadigan o'yin holati bo'ladi bunda. Kam summa tikib o'ynashadi. Uchinchi holati chuqur holat deb aytamiz bu narsani. Psixologiyada, ya'ni jahillikka tushgan holat deb aytish mumkin bu narsani. Ular juda ham katta summa o'ynashadi. Ularda aqli o'zi ishlamaydi. Ularda boshqarayotgan narsa hissiyot bo'ladi. Va bunda aynan o'sha eng yuqori darajasidagi insonlar, ularda xayolida faqat yutish emas, ularda xayolida yutqizganliklarini qaytarib borishdi. Va ularda eng katta tuzog'ini biz shu yerdan bilishimiz mumkin. Bo'ladi. Keling, men bu vaziyatlarga yechim berishdan oldin buni sabablari bilan tushuntirib o'tsam, hech qaysi ota-ona, hech qaysi o'qituvchi, hech qaysi dunyodagi eng kuchli inson mana kelajakda farzandim hech qanaqangi qimor o'yinlarga berilmaydi degan kafolatni bera olmaydi. Men sizga ishontirib ayta olaman. Agarda siz hozir biz aytadigan xatolarni qiladigan bo'lsangiz, kelajakda sizni farzandingiz 10 holatdan 8tasida qimorga berilish ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi va hozir berayotgan ma'lumotlarimiz shunisi bilan muhim. Birinchi sabablar to'g'risida suhbatlashamiz. Bu sabablarni bilganingizdan so'ng siz oqibatlarni ko'ra olasiz. Demak, siz bilan oqibatini tanishtirdim. Endi sabablar bilan tanishtiraman. Birinchisi, o'sha bola tarbiyasida ota-ona namuna bo'la olmasliklari yoki aksincha namuna bo'lishliklari. Namuna bo'lishlik degani nimani tushunishimiz mumkin? Tasavvur qiling, sizni yosh farzandingiz bor. Siz ham, turmush o'rtog'ingiz ham, er-xotin ikkalasi ishdan kelgan vaqtida yoki uyda bolani oldida ko'p vaqtlarini telefonda o'tkazishadi va o'z-o'zidan biz buni namuna bo'lish bosqichi deyishimiz mumkin. Va qanaqa holat bo'ladi? Bu yerda bir savol tug'iladi. Firdavs, men telefondan foydali ishni bajaraman. Foydali ishni bajarsam bolamga qanaqa yomon ta'siri bor? Men o'yin o'ynamayotgan bo'lishim mumkin degan savol tug'iladi. To'g'ri, siz telefondan foydalanayotgan bo'lishingiz mumkin, ammo siz telefondan foydalanishingiz jarayonida bolani telefonga bo'lgan qiziqishi uyg'onadi. Mana oddiy misol. Bolani qiziqishi telefonga bo'lgan qiziqishi uyg'onadi. Shuning uchun biz buni namuna bo'lish bosqichi deb aytishimiz mumkin. Keyingi sabab bu irodasizlik. Irodasiz bolalar ham aynan oilada
oiladan yoki maktabdan shakllanadi. Bog'chadan ham, bu ham bog'cha ham ta'sir bo'ladi. Lekin eng asosiy o'rin bu oila hisoblanadi. Ota-onaning roli bu yerda juda ham katta. Bola nima uchun irodasiz bo'ladi? Chunki bolalar hamma narsani oson olishga o'rganishsa, agar ularda irodasizlik kuchayib boradi. Tasavvur qiling, siz yoshsiz. Aksariyat konsultatsiyaga kelgan ota-onalar aytishadiki, Firdavs aka, biz yoshligimizda juda ham qattiq qiynalganmiz. Lekin farzandim hayotda o'z o'rnini topishi uchun men uni qiyinchilik ko'rishiga, men uni qiynalishiga yo'l qo'ymayman. Shuning uchun uyimda xizmatkorim bor, shuning uchun uni maktabiga olib borib keluvchi odam bor. Hamma narsasini biz muhayyo qilganmiz va istagan narsasini biz olib beramiz. Masalan, planshet aytdimi? Planshetini olib beramiz. Kiyim kechakmi? Kiyim kechagini olib beramiz. Pulmi? Pulini qo'liga beramiz. Shuning uchun ham farzandimiz o'zgani bolasidan kam bo'lmasligini xohlaymiz degan gaplarni ko'plab aytishadi. Xo'p, sizga bir savol beraman. Shu vaziyat tasavvur qiling. Siz ishga kirdingiz, hech bir ish qilmasdan turib sizga haq to'lashadi va shunaqa bir kun vaqt keldiki, falonchi, endi biz sizni ish vaqti, oylik maoshingiz har oyda biz 10 million berardik, hech narsa ish qilmasdingiz. Endi siz ish qilasiz, endi sizga esa 3 million oylik beraman. Xo'p, nima deb o'ylaysiz? Ana shu vaqtdagi sizning reaksiyangiz qanaqa bo'ladi? Albatta, tabiiy ravishda bu sizga yoqmaydi. Keyin o'ylab ko'rasiz. Agarda uyda sizni moddiy ahvolingiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa, siz u ishda hech qachon ishlamaysiz. Ko'rasiz qanday holat bo'ladi? Ya'ni u inson o'sha ishda hech qachon ishlamaydi. Agar pulga muhtoj bo'lsa, agar ikkinchi yo'li qoladi, u tortishadi. Yo'q, savdolashadi. Menga 5 million bering, 10 million berardingiz yoki men mana bu ishni qilaman, bo'sh qilmayman degan gaplar bo'ladi. Va aynan bolaning irodasiz bo'lishiga ham sabab men hozir misol bilan keltirdim. U o'zi istagan narsalarni juda ham osonlik bilan olishi. Mana oddiy misol. Bola ma'lum bir yoshga yetganidan so'ng hamma narsani tez olgisi keladi. Tez muvaffaqiyat qozonjisi keladi. Tez boy bo'lgisi keladi. Shuning uchun ham bu irodasizlik ma'lum bir yoshga borib taqaladi. Keyingi sabablar bolani haddan ortiq ota-ona avaylashi. Voy, sen tegma, sovuq suvga, issiq suvga tegma. Sen o'zing ehtiyot qilishing kerak, sen bunaqa qilishing kerak, bunaqa qilishing kerak degan narsa bor. Keling, sizda bir o'rinli savol tug'iladi. Birdan unda bolamni avaylamasam, u kasal bo'ladi, seni gaplaring noo'rin degan o'zimizga o'zimiz qarshi bir savol beramiz. Bu savolning javobi quyidagicha. Ota-onaning ikki xil holatini ko'raman. Birinchisi, bolasini parnekda o'stiradigan ota-onalar, ikkinchisi bolani haqiqatan ham kuchli bo'lishiga xizmat qiluvchi ota-onalar. Parnekdagi ota-onalar farzandlari mustaqil harakat qilishlariga to'sqinlik qilishadi. Sen bu ishni qilmasliging kerak, o'rningga opang qiladi, o'rningga akang qiladi. Sen hali yoshsan, sen hali bolasan, sen eplolmaysan. Bu ish san uchun qiyin degan so'zlarni juda ham ko'p aytishadi va biz bu bolani parnekda o'sadigan bola deyishimiz mumkin. Ikkinchi tarbiya uslubida ota-ona bolani avaylashni o'rniga uni ehtiyot qilishi mumkin. Ya'ni avaylash bilan ehtiyot qilishni biz shunday tushunishimiz mumkinki, avaylashni juda ham katta keng ma'noda tushuning. Hamma narsadan asrab avaylaydi bolasi. Ehtiyot qilish degan ma'nosi, o'g'lim, sen mana bu ishni qil, lekin ehtiyotkorlik bilan qil. Ehtiyot bo'l. Men senga qarab turaman. O'zim qayerdadir yordam berishim mumkin. Qiynalgan vaqtida bolaga siz yordam berishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi, bolani oldida, oilada keng sabablardan biri, bolani oldida eri xotin oilaviy ahvollari naqadar qiyin ekanliklari, qiyin ekanligini, pul bilan qanchalar ko'p muammolari borligini aytib o'tishadi. Bolam, sharoitimiz hozir og'ir, sharoitimiz juda ham qiyin. Sen katta bo'lsang, boy bo'lishing kerak, sen pul topishing kerak degan so'zlar juda ham ko'p aytiladi. To'g'ri, ota-ona bu bilan farzandini erta pul topishiga, pulga bo'lgan munosabatini shakllantirmoqchi bo'ladi, ammo bola bu vaziyatni to'g'ri qabul qilmaydi. Bolani ongida bitta tushuncha paydo bo'ladiki, men tezroq boy bo'lishim kerak, men tezroq pul topishim kerak, men tezroq ko'p pul topishim kerak degan tushunchalar bo'ladi. Mana oddiy misol. Yuqorida sanab o'tgan xatolarimdan, sabablarimdan qaysi birini qiladigan bo'lsangiz, farzandingizda kelajakda qimorga, o'yinga berilish ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi. Va keyingisi, bolani tarbiyasiga, ta'limiga ota-ona befarq qaraydi. Ta'lim va tarbiya birinchi o'rinda tarbiya bo'ladi. Tarbiya ota-ona tomonidan beriladi. Ta'lim esa maktabda o'qituvchilar tomonidan beriladi. Agarda ota-ona bolaga tarbiya berish jarayonida yaxshi yomonni, oq va qorani, savob va gunoh to'g'ri va noto'g'rini tushuntirmas ekan, kelajakda bo'ladigan xavflarni aytmas ekan, unda bola bu xavflarni o'zi xavfli holatga tushgan holatda ko'rishga majbur bo'ladi. Qaysidir bola tushib xulosa chiqarishi mumkin, qaysidir bola tushgan vaqtda u vaziyatdan chiqa olmasligi mumkin. Bu ham aynan ota-onaning tarbiyasi, ota-onaning uydagi muhiti, bolaga bo'lgan munosabatiga bog'liq. Mana oddiy misol. E'tibor berib ko'ring, maktablarda ham uy oilasida tarbiya ko'rmagan, oilasida ota-onasi bilan kam ishlangan bolalar maktabda shuncha quloqsiz bo'lish ehtimoli yuqori bo'ladi va maktab
o'qituvchilar orasida shunaqa gap bo'ladiki, nosog'lom oilani bolasi degan gap bo'ladi. Mana oddiy misol. Nosog'lom degani ota-onasi jismoniy jihatdan betob emas, psixologik tomonidan bemor bo'lishi mumkin. Mana oddiy misol. Bemor deyishimiz qanaqa? Ota-ona doimiy ravishda janjallar, bolaga bo'lgan befarqlik yoki o'qituvchi bolaga ota-onasiga qo'ng'iroq qilsa agar, ota-ona janjal qilishi mumkin, janjallashishi mumkin holatlari bo'ladi. Demak, shuning uchun siz bilishingiz kerak, keyingi sabab bu ta'lim tarbiyadir. Va yana bitta narsa, bolani motivatsiyasini o'ldirish holatlari ham bo'ladi. Bu qanaqa bo'ladi? Tasavvur qiling, farzandingiz 18 yoshda. Pul ishlashni boshladi, qo'lida puli bor. Mayli 25 yosh bo'lsin. Shunda sizning oldingizga keladi: "Aya dada, men mashina olmoqchiman. Aya dada, men qarzga mashina olmoqchiman. Aya dada, men uyni remont qilmoqchiman. Men mana bu biznes qilmoqchiman." Ota-ona har bitta bolasi tomonidan aytiladigan fikrlarga qarshi chiqadi. "Yo'q bolam, uyni remont qilish kerak emas. Hali uyni remont qilish uchun juda ham ko'p pul kerak" degan qaytarish bo'ladi. "Mashina olishga hali puling yetarli emas. Keyin mashina olasan." Bolani qo'lida puli bor va aynan ana shu pulni nima qilish mumkin? Keyingi holatlarda qaysidir qimor o'yinlariga bola tikish ehtimoli juda ham yuqori bo'ladi. Chunki u pulni ko'paytirish kerak, daromadni ko'paytirish kerak bolada. Boy bo'lish ehtimoli, boy bo'lish xohishi juda ham kuchli bo'ladi. Keyingisi, bola ulg'aygan vaqtida ko'p tergash bo'ladi. Ota-ona bola ma'lum bir yoshga yetganidan so'ng, masalan 20 yoshdan bola o'tida ulg'aydi, hatto mana oldimga ham keladi ko'plab yigitlar, aytadi: "Firdavs aka, ota-onam menga ishonmaydi. Men bu vaziyatdan charchadim. Shuncha ish qilaman, bir marta rag'batlantirib, bir marta ishonch bermaydi." Ko'pgina muammolar aytishadi. Aslida siz farzandingiz balog'at yoshidan o'tganidan so'ng, balog'at yoshga yetganidan so'ng siz u bilan do'stlashishingiz kerak bo'ladi. Siz uni tushunishingiz, uni qo'llab-quvvatlashingiz, uni har tomonlama, unga ishonch bildirishingiz kerak bo'ladi. Chunki bolani eng muhim ehtiyoji shunda. Keyin yana bitta narsa, bolani muhiti, do'stlari, do'stlariga e'tiborli bo'ling. Ya'ni u qaysi muhitda u qaysi do'stlar davrasida, uni sinfdoshlari kim, uni kursdoshlari kim, uni do'stlari kim, u do'stlari qanaqa insonlar bilan. Ta'lim tarbiya bosqichida yana bitta narsani undan chiqarib o'tdim. Aynan bola ma'lum bir yoshga yetganidan so'ng muhitini ota-ona to'g'ri ta'minlab bera olish kerak. Siz uni qanaqadir to'g'ri kurslarga qo'ying, qanaqadir to'g'ri kasb-hunarga yo'naltiring. Ana o'shandagina farzandingizda to'g'ri immunitet shakllanadi. Lekin bu yerda yana bitta narsani bor, men har doim ota-onalarga aytamanki, birinchi o'rinda farzandingiz intellekti. Bolani intellekti qanchalik kuchli bo'ladigan bo'lsa, u shuncha kelajakda muvaffaqiyat qozonish ehtimoli yuqori bo'ladi. Bunga bir misol keltiraman. Tasavvur qiling, sizni shunaqa tanishingiz bor, bir magazinga kirdi, guruchchik deb aytamiz u. Guruchchik bu bir magazinga kirdi va bir yildan keyin qarasangiz u savdo sohasida ishlabdi, ya'ni sotuv bo'limida ishlabdi. Kassada turdi. Nima uchun? Chunki bu bolani intellekti yuqori. Yoki bo'lishi mumkin, yana bir tanishingizni bolasi ustachilikka boradi, o'sha mashina tuzatishga boradi. Mashina tuzatishga 5 yildan buyon boradi, haligacha o'zi shogird va borib ustozi bilan savol-javob qilgan vaqtingizda farzandingizni qabul qilishi juda ham sekin deb aytadi. Va bilingki, ana shu vaziyatda bolani intellekti past bo'ladi. Birinchi o'rinda hurmatli ota-onalar farzandlaringizni qanaqadir kurslarga, qanaqadir kasb-hunarga qo'yishdan oldin ularning intellekti qay darajada, shuni aniqlab oling. Ularning intellektini kuchli qiling va keyin siz ularga ma'lum bir muhitlarni yaratish orqali ularni ongida immunitetni shakllantiring. Kelajakda o'g'il bolani, qiz bolani qanaqa xavflar kutadi? Shu xavflarni oldini olishga oid bo'lgan muhitni unga yaratib bering. Kurslarni qilib berishingiz mumkin, qanaqadir treninglarda ishtirok etish mumkin. Xullas qalam. Keyingi sabab ishonchsizlik. Har doim bolaga ishonchsizlik beriladi. Uni har bitta qilgan ishi tanqid qilinadi yoki unga juda ham ko'p bosim beriladi ota-ona tomonidan. "Sen pul topmaysan hali ham, 20 ga kirding, sen pul topishni yo'lini bilmaysan, sen eplolmaysan" degan ko'plab gaplar eshitiladi va bola ota-ona meni hurmat qilishlari, ota-ona meni tan olishlari uchun men nima qilishim kerak deydi. Misol, bola shu vaziyatda oson pul topish uchun borib, ana internetda o'yinlarni o'ynaydi. Endi o'yin o'ynash jarayonida o'yin sizni qanaqa holatga olib boradi? Buni ota-onalar ham bilishlari kerak, hatto buni o'sha farzandlari ham ko'rishlari kerak. O'yin shunaqa bir chiroyli tizimda ishlab chiqilgan. Ya'ni siz avval 1000 so'm arzimas pulni tikasiz. Pulni tikishdan oldin sizda savol paydo bo'ladi. Ya'ni bu o'yin nima ekanligini bilmasangiz, sizni o'yinni zo'r ekanligiga ishontirishadi. Juda ham ko'plab yutuqlar yutgan odamlarni, ming-minglab dollarlar yutgan odamlarni, zo'r mashina mingan odamlarni sizga reklama qilib ko'rsatishadi va ular reklama qilishdan maqsad shuki, "Sen ham shu narsalarga ega bo'lishni istaysanmi?" Sizda javobingiz, miyangiz "Ha" degan javobni qaytaradi. Unda bunga oson erishishni yo'li mana bu o'yin orqali. Sizda miyangiz shu paytda taroziga qo'yadi. Demak, men 10 ming dollar pul topishim uchun men 5 yil ishlashim kerak. Shuning uchun 10 ming dollarni men 1 oyda, 2 oyda topishim mumkin. Ke, boshlanishiga omadimni sinab ko'raman. Bo'lsa bo'pti, bo'lmasa hech narsa emas. 10 ming so'm tikib ko'raman. 10 ming so'm tikdi, 10 ming so'm yo'qotdi. Hech narsa emas. Muhimi, tushkunlikka tushmaymiz. Yana 10 ming so'm tikamiz bir haftadan keyin, yana 10 ming so'm yo'qotdi va 50 ming so'm tikdikda, 50 ming so'm tikkanimizdan so'ng 500 ming qilib yutib oldik. Endi kattaroq summa yutish uchun 500 ming tikamiz. Yana kattaroq summa yutish uchun bu stavkani oshirib boraveramiz. Inson miya
energiyasi katta raqamlarga, katta summalarga moslashib qoladi. Demak, u bir kunda o'yindan 10 million topgan bo'lsa, agar 100 million yutqizadi. Bu aniq, yutqizish ehtimoli juda ham yuqori. 10 million o'yindan topdi, endi 10 million topishi uchun tasavvur qiling, u necha oy ishlashi kerak, to'g'rimi? 3 oy, 4 oy, 5 oy, 6 oy ishlashi mumkin balki. U 6 oy davomida ishlashi mumkin. Endi bola u pulga qanoat qilmaydi. Oylik 3 million pul u uchun katta summa bo'lmaydi. Mana oddiy misol. Mana shu vaziyatda bola tuzoqqa tushadi. Demak, bu tuzoqdan ehtiyot bo'lishlari uchun birinchi o'rinda biz tavsiya beramiz. Birinchi tavsiyamiz bolalarga. Siz bu o'yindan g'olib bo'lmaysiz. Bu o'yin sizniki emas. Siz hech qachon bu o'yinda g'olib bo'lmaysiz. Siz buni biling. Ikkinchisi, yutqazganingizni unuting. Qancha summa yutqazdingiz shu kungacha, hammasini unuting va bu o'yindan iloji boricha uzoqroq yuring. Keyinchisi, tez boy bo'lish formulasi hech qayerda yo'q. Agar shunaqa formula bo'lsa, menga bering, men bu formuladan ham foydalanib ko'raman. Chunki tez boy bo'lish formulasi hech qayerda yo'q. Boy bo'lish uchun siz o'sha kirimda, chiqimda, hisob-kitobni, moliyaviy bilimlarni bilishingiz kerak. Marketingni bilishingiz kerak. Biror bir kasbni, biror bir ilmni o'rganishingiz kerak. Biror bir ilmni olishingiz kerak bo'ladi. Boy bo'lish formulasini aqlingizdan chiqarib tashlang. Ota-onalar, siz uchun tavsiyamiz bor. Bolangiz psixologiyasini biling. Bolangizning psixologiyasi qanaqa? Uni temperamenti qanaqa? Uni xarakteri qanaqa? Bola tarbiyasiga oid barcha bilimlarni egallashga harakat qiling. Shundagina sizni farzandingiz kelajakda o'zingiz istagandan-da kuchli inson bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, bolaga to'g'ri munosabatda bo'ling. To'g'ri munosabat qanaqa? Siz uni xarakterini bildingizda, xarakteridan kelib chiqib turib munosabatda bo'ling. Ehtimol xato qilgan vaqt xatolarini tushunishingiz mumkin. Qo'llab-quvvatlashingiz mumkin qayerdadir. Qayerdadir ishonch berishingiz mumkin bo'ladi. Va yana bitta holat bor. Bu vaziyatda agarda siz ota-ona sifatida bolaning psixologiyasini bilmayotgan bo'lsangiz, unga qanaqa yondashish kerakligini bilmayotgan bo'lsangiz, farzandingiz bilan o'rtangizda har doim muammolar bo'ladi. Har doim kelishmovchiliklar bo'ladi. U bilan til topishingiz qiyin bo'ladi. Uni tilini tushunishingiz qiyin bo'ladi va bolada ham turli psixologik muammolar kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Bola tarbiyasiga oid bilimlaringizni ko'paytirishga harakat qiling. Men o'zim bilaman, men o'zim hammasini tushunaman, men o'zim hammasini bilaman degan tushunchani aqlingizdan chiqaring. Men o'rganishim kerak, bilim olishim kerak va farzandingiz tarbiyasini birinchi o'ringa qo'ying. Agarda bu videoni o'smir yigitlari ko'rayotgan bo'lsa, agar birinchi o'ringa o'zingizni rivojlantirishni, o'zingizni ustingizda ishlashga harakat qiling. Hurmatli ota-onalar, hurmatli ustozlar, bola psixologiyasini bilish juda ham muhim. O'ylaymanki, ushbu video darsligimiz orqali siz foydali ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. Fikrlaringizni, savollaringizni izohlarda yozib qoldiring va bu biz uchun juda ham muhim. Sog' va salomat bo'ling.